o'ylaymanki sizlarga ma'qul keladi. Qanotki eshigimizni Toshkent shahrida bu narxga korobka holatda uyni ham ololmaysiz. Bunga men ishonchim komil. Kattagina zal, yana bitta kuxna, yana studiyani variant. Katollarimiz bor, to'plib polni o'tkazilgan, gaz kirgan, kanalizatsiya ishlari tugatilgan. Mana shu xonadonning narxi. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimizni doimiy kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Toshkent shahri Mirzo Ulug'bekdagi 60 kvadrat metrdan iborat bo'lgan 3 xonali kvartiramizni ko'rsatamiz. Ko'rib turganingizda atrofimizda salqin beruvchi archa daraxtlari va shundoqqina trassani yonida birinchi qavatdagi kvartiramiz. Juda ham arzon narxda, e'tibor bering. Ushbu joyimiz hammasi mana qo'shimcha xonalar qilingan va ikkita taraflama kirish imkoniyati bor. Oldimizdagi tartibsizlikka e'tibor bermaydi, chunki bu yerda endigina obodonlashtirib chiroyli qilinadi. Xonadonni ko'rsatamiz. Ma'qul kelsa, ekran ostidagi nomerga telefon qiling, sizga lokatsiya yuborishadi. Lokatsiya bo'yicha kelasiz va xonadonni sotib olasiz. Mana asosiy eshigimiz. Asosiy eshigimiz ikkita taraflama bo'ladi. Ya'ni uyning orqa tarafidan ham kirsa bo'ladi va oldi tarafidan ham kirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, bismillahirrohmanirrohim. Kirganimizda kattagina zal. Ushbu joyim bizda o'rganib qolishgan balkon deb o'rganib qolgan, lekin bu balkonga 2 barobar kenglikda qilingan zal. Bu yerda kuxna bo'ladi, studiyani variant. Katollar o'rnatilgan, to'pi pol tugatilgan. Narxini hozir video davomida aytaman, albatta videoni ko'rib boring. Juda ham arzon narxdagi kvartiramiz. Bu bitta xona hisoblasak, ya'ni zal bilan kuxnani, ushbu joyda yana bitta xonamiz bor va uning ortidan ham yana bitta xonamiz bor. To'g'ri, idealni juda ham zo'r remont bo'lmasa-da, puliga yarasha juda ham arzon uy bo'lgani uchun oddiygina skromniy remont qilingan, no, o'ylaymanki sizlarga ma'qul keladi. Qanotki eshigimizni Toshkent shahrida bu narxga korobka holatda uyni ham ola olmaysiz. Bunga men ishonchim komil. Bu yerda spalnimiz to'rga to'r chiqmaydi, gretta 360 ga 360 lar atrofida chiqadi. Men taxminan bo'yicha 380 bo'lishi ham mumkin. Qo'limizda metr yo'q, qo'limizda plan yo'q. Biz ya'ni ko'zimizdan taxminiy metr kvadratni aytayapmiz, lekin obshiy maydon 60 metr kvadratni tashkil etadi. Mana bu asosiy kirish eshiklarimizdan yana biri. Koridor bo'ylab chiqib, chapga tashqariga chiqib ketamiz. Ikkita taraflama deb boshda aytdik. Mana endi bu eshikni yopamiz. Kirganimizda nimani kuzatamiz? Xo'p, men plan tushuntirib boraman. Birinchi sanozel. Mana sanozelimiz tayyor, dush ko'rinishda qilingan, kafellar qilingan, plastik patolog, kanatli eshiklar, to'g'rida spalni. Chap qo'limizda, ya'ni ezal ispaniya qilish imkoniyati bor. Endi kim xohishiga qarab qiladi buni. Eshiklarni aytib o'tganmiz. Kanatga target pollar yotqizilgan, plyuslar qilingan, patologlar bo'lgan, qisqasi hamma elektrikasi tugatilgan. Ba'zi bir kamchiliklari bor, buni o'zingiz bartaraf etib olasiz. Katollarimiz bor, to'pli polni o'tkazilgan, gaz kirgan, kanalizatsiya ishlari tugatilgan. Mana shu xonadonning narxi, ya'ni Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek Yangi Obod mahallasi Milliy bog' ko'chasidagi uyimizni 60 metr kvadrat iborat xonadon 35 ming dollar, atigi 35 ming dollarga birinchi qavatdagi uyni sotib oladi. Bu Toshkent shahriga kiradi, ya'ni mana shu remont holatidagi uyimizni atigi 35 ming dollarga sotuvda. Kimga yoqqan bo'lsa, layk bosing, kommentariya fikringizni qoldiring va ekran ostiga zudlik bilan telefon qiling, ushbu kvartirani birinchilardan sotib olishga harakat qiling. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling, ya'ni ekran oldida ko'rishuncha xayr do'stlar. Hurmatli xonimlar va janoblar, Flexin kompaniyasi maksimal formati 880 ga 510 mm hajmdagi 8 ta rangli Soma Optima Yevropa bosma mashinasida egiluvchan qadoqlarda yuqori sifatli Flexi bosma xizmatlarini sizlarga taklif etadi. Biz BioPP plyonka, termousatkalik plyonka, laminatlangan folga, laminatlangan qog'oz kabi materiallarda bosma xizmatlarini hamda Salvensiz yelim asosida laminatsiya xizmatlarini amalga oshiramiz. Sizning mahsulotingiz uchun maksimal darajada yuqori sifatli qadoqlarni chop etib beramiz. Tashkilotimizning yuqori mutaxassisli dizaynerlar jamoasi esa sizlar uchun yorqin, zamonaviy va jozibador qadoqlarni yaratib berishadi. Flexin Yevropa bosma sifati endi O'zbekistonda.